Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor. Kanal yo'nalishiga qarasak, xo'p, birinchi odam sonidan boshlaysak, odam soni 4692 ta, lekin kanal narxi arzon bo'ladi, chunki nega degan savol bor. Nega siz ko'pdan beri video chiqarilmagan mana? Bitta videosi 927 ming prosmotr ko'rilgan. Undan keyingilari 100 ta, 50 ta shunaqa bo'lyapti. Sabab statistika sal tashlagan. Lekin shunga yarasha kanal narxi ham arzon bo'ladi. Endi qarang, bu oxirgi statistika tashlagan, bu minuslari edi. Endi kanalni pluslariga o'tamiz. Kanalni pluslariga keladigan bo'lsak, kanalda ichida AdSense degan narsa bor. AdSense nima bu? AdSense agarda siz mana bu yoqdan 1000 ta odam bor, 4000 ta odam bor, mana bu yoqdan siz qaniydi 4000 soat yig'aydigan bo'lsangiz, o'zingiz realni video qilib 4000 soat yig'aydigan bo'lsangiz, emayda qayta zaifgan bitta bo'lsangiz, bittada pul ishlash tizimiga ulanadi. Chunki ichida AdSense bor. AdSense degani uje pul ishlash tizimining birinchi qismi, ya'ni AdSense buni bajarilgan. Mana shu AdSense o'zini videolarimni bemalol ko'rishingiz mumkin. Biz 150 mingdan chaqirib beramiz. Polni AdSense nastroyka bo'lsa 200 ming so'm bo'ladi. Bu esa pashta yarim nastroyka qilib bo'lingan. Shu sizlarga 200 minglik foydasi bor. Demak, AdSense o'zini 200 ming deydigan bo'lsak, kanalni o'zini 300 mingdan 500 mingga siz ham AdSense ham kanal olyapsiz. Plus taraflar var. Buni AdSense sifatida o'zini sotib yuborsak ham bo'ladi. O'zbekiston AdSense. AdSense ichida pullari ham bor. 0.86 dollar. Kanalni ichida ham oldin puli bo'lgan. Manimcha bular kuyib ketgan. Men umid qilish shart emas. 5 dollar. Mana shu kanalni ichidagi pulga umid qilasiz. AdSense ichidagi 1 dollarga bo'ldi. Asosiy plus taraflar ichida AdSense bor. Yana bitta plus taraf sizga ishni 4600 ta odam bilan boshlaysiz. To'g'ri. Analitikasi yomonroq, shuning uchun o'zingiz mehnat qilib, shuning uchun men har doim aytaman, bizdan kanalni kim olsin? Bizdan kanalni YouTube'da tushunadigan sal staj bor odam olsa eplab ketadi. Staji yo'q odam bo'lsa qiynaladi. Agar siz noldan YouTube boshlamoqchi bo'lsangiz, bizga 200 ming so'm to'lov qilsangiz, o'zimiz noldan kanal ochib, bitta yo'nalishga yo'naltirib yuboramiz. Shunday ketasiz, shu yo'nalish bo'yicha. Agar siz sal kanal panel ochib stajga ega bo'lsangiz, ushbu kanal sotib olsangiz bo'ladi. 4692 ta odami bor. Bor yo'g'i kanal narxi mayli 499 ming so'm qo'yamiz. Xullas shunaqa. Plus taraflari aytdim. Plus tarafi 4000 ta odami va ichida AdSense bor. Minus tarafi kanal pul ishlashga ulanmaydi. Pul ishlashga ulansangiz bo'ladi, 4000 soat yig'sangiz ulanadi. Minus tarafi shu, ikkinchi minus tarafi esa nima ekan? Statistika sal xafaroq. Nega xafa? Chunki video chiqarilmagan. Video chiqarsangiz mana prosmotr bo'ladi misol uchun. Video chiqarsa, ishlasa, mehnat qilsa, eplasa bo'ladi do'stlar. Aniq olaman degan odam bo'lsa Telegram aloqaga chiqinglar. Salomat.